Toshkent shahri, Sergeli va Olmazor tumanlarida joylashgan Target International School xususiy maktabimizda 1-sinfdan 11-sinfgacha qabul davom etmoqda sizlar. Maktabimiz biznes va IT ga ixtisoslashgan bo'lib, biznes va IT kurslari ingliz tili, matematika, mantiqiy fikrlash fanlari chuqurlashtirilgan tartibda o'rgatiladi. Agar farzandingizni biznes va IT sohasida lider bo'lib yetishishini istasangiz, bundan tashqari ushbu o'quvchilarimiz kabi chet el universitetlarida grant asosida o'qishni istasangiz, hoziroq farzandingizni xususiy maktabimizga olib keling. Bizga murojaat qiling. Biz siz bilan bog'lanamiz. Barchangizni Target International School xalqaro maktabimizda kutib qolaman.